Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, Tojikiston Vinograd obunachilari. Assalomu alaykum, hamdiyoroni aziz, hamvatanon, Tojikiston Vinogradi obunachilar. Mana Shaymuskat, Shaymuskat mana. Inja narsa bo'lgan Shaymuskat. Unga payvand shudaki, jo'y payvand, u tarafda ham payvand shudaki, duta. Duta hast. Mana. Imsol nas. Imsol nas. Imsol nas. Shaymuskat. Bu yil yaxshi hosillar. Mana nasib bundan gibberellin sepyapmiz. Bu asl donagili bo'ladi. Ichida urug'li donagi bo'ladi. Buni gibberellin sepib turib, qimmati original gibberellin bu. Shuni sepamiz, xudo xohlasa natijasini ko'ramiz. Keyin donagi bor yo'qligini bilib turib, pishgan holatida shu paytida sizlarga navorlarni, videolarni chiqaramiz. Salomat bo'linglar, tashakkur.